بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى الحمد سنة لر أي محمد مصطفى جاء سلوات وسلام برمز مز آيلة إنسانية birinchi yuzaga kelgan muqaddas oshiyon hisoblanadi alloh taolo odam atoni yaratib unga juftu halol o'laroq momo havoni yaratdi ana u ikkalalaridan yer yuzida sizu biz insonlar tarqadik insoniyatni hayotini davomiyligi mana shu oilaga er xotin bo'lib yashashlikka bog'liq ana shunday ekan dinimiz bizlarga oilaga e'tiborli bo'lish bu ollohning amri payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnati saniyalarga muvofiq yuzaga keladigan muqaddas bu oshiyon degan ta'limotni beradi har bir musulmon borki u oila qurar ekan mana shu qurgan oilasini bus butun asrab avaylashlik uning zimmasidagi eng katta majburiyat ekanligini his qilmoq'ligi lozim chunki oilani vujudga kelishligiga asosiy sabab insoniyatni mana shunday olloh yaratib inson juft bo'lib oila qurib o'zidan nasl zurriyot qoldirib yashaydigan bir tabiatda paydo qilgan ekan insoniyatda mana shunday xohish iroda bor ekan demak ana shu xohish irodasini mukammal bo'lishligi bu hayotda baxtli saodatli hayot kechirib yashamoqligi uchun demak bu oilani asrab avaylashga har qancha kuch g'ayrat aql zakovat o'zining harakatini sarflamoqligi lozim bo'ladi albatta bir oilani mustahkam tutishlik har tomonlama ro'zg'orni bus butun tutishlik oiladagi farzand tarbiyalariga katta e'tibor qaratishlik insondan ya'ni shu oilani egalari bo'lmish eru xotindan ota onadan juda katta mas'uliyat majburiyat sabr matonat talab etadi lekin mana shu yo'ldagi qilingan har bir sa'yi harakat mana shu oilani asrab avaylashlik yo'lida chekilgan zahmat sabru qanoat er xotin o'rtasidagi munosabatlardagi har qanday kelishmovchiliklarga murosai madora bir birlariga nisbatan hurmat e'tiborni saqlash mana bularni ketida juda katta ulkan ajru savoblar bor har bir er xotin mana shu savoblardan umidvor bo'lsa alloh taolo mani qilayotgan shu xizmatlarim uchun manga dunyoda baxtu saodat oxiratda ulkan ajru savob beradi degan umid bilan sayi harakat qiladigan bo'lsa albatta bu umidlari ro'yobga chiqadi bizni dinimiz oilaga mana shunday munosabat bilan qarashlikka chaqiradi har bir oilaning a'zolari u er xotin bo'ladimi ota ona bo'ladimi farzandlar bo'ladimi aka ukalar bo'ladimi mana shu oilaning ichidagi bo'ladigan munosabatlarda samimiy bo'lishliklariga va ularning har bir sa'yi harakatlari zoyi ketmaydi albatta ulkan ajru savob bor ekanligiga dinimiz targ'ib qilgan va har bir inson mana shunday maqsadlarni oldiga qo'ygan holatda bu oilaviy ishlarni ado etmoqligi lozim ekanligi kelib chiqadi biz hozirgi kunimizda ko'p va ho'p eshitayotganlarimiz oilalardagi ajrimlar ayniqsa yosh yosh oilalar endigina oila qurib hali ko'p muddat yashamasdan turib shu oiladagi ozgina arzimas kelishmovchilik yetishmovchilik tushunmovchilik va shunga o'xshash mojarolarga sabr qilmay mana shularga murosa qila olmay mana shularni o'zlari uchun bir ortiqcha yuk deb baholashi muammo deb qabul qilib mana shundan qutulishning chorasi faqatgina ajralish deb bilib qolishligi bu jamiyatimizda kuzatilayotgan judayam katta bir tashvishli holat jamiyatdagi insonlarni o'zaro ahilligi bir biriga nisbatan oqibati hurmati oiladan shakllanadi modomiki oilada insonlar bir biri bilan kelisholmayotgan bo'lsa mana bunday o'zini eng yaqin kishilari er xotin bola farzand ota ona mana bularni o'rtasidagi kelishmovchiliklar oxir oqibat ajralishlikka bir oilani parchalanishlikka olib borayotgan ekan bunday insonlar jamiyatda ham o'z o'rinlarini topa olmaydigan insonlar bo'ladi kim bilan munosabatga kirishsalar albatta uni ketidan bir mojaro muammo ziddiyat kelishmovchilik oxir oqibat fitna fasodga sabab bo'ladigan kishilar bo'ladi demak insonni oila tutishligiga qarab turib uni jamiyatdagi o'rnini ham baholash mumkin bo'ladi ana shuning uchun bizni dinimiz insonni jamiyatga tayyorlash uchun oiladan boshlaydi oilada modomiki er yoki xotin yoki ota ona farzand o'rtasidagi munosabat qavmi qarindoshlar o'rtasidagi munosabatlar juda yaxshi yo'lga qo'yilgan bo'lsa demak bunday insonlar jamiyatda ham yetarli obro' e'tiborga insonlar bilan munosabatda judayam yaxshi munosabatda va albatta jamiyatda o'zini o'rni topgan kishilar bo'ladilar buni biz hayotimiz davomida tajribada ham kuzatib boryapmiz ko'ryapmiz ko'plab tahlilchilar bu narsani e'tirof etishadi shuning uchun bizlarni hayotimizda oila masalasi juda ham eng birinchi o'rindagi mavzu sanaladi biz jamiyatimizni butlamoqchi bo'lsak jamiyatimizdagi ko'p illatlardan u jinoyat bo'ladimi u faxsh bo'ladimi u axloqsizlik bo'ladimi u o'rtadagi fitna fasod kelishmovchilik va boshqa boshqa jihatlar bo'ladimi ana shu muammolarni bartaraf qilmoqchi bo'lsak avvalo biz oiladagi muammolarni bartaraf qilishga harakat qilishimiz kerak jamiyatning o'q ok ildizi bo'lgan oila agar sog'lom bo'lsa u sog'lom joydan ozuqalanayotgan bo'lsa yaxshi parvarish bilan unib o'sayotgan bo'lsa albatta jamiyat judayam ravnaq topadi judayam farovon bo'ladi shuning uchun ham dinimiz bizlarga oila masalasiga juda katta e'tibor ehtimom qaratmoqligimizga chaqiradi xulosa o'laroq aytamizki demak mana shu jamiyatimizda oilalar buzilayotgan ekan ajrimlar bo'layotgan ekan demak biz oilaga yaxshi e'tibor bermayotibmiz ota onalar farzandlarga oilani naqadar muqaddas ekanligini yetarli darajada tushuntirmayaptilar hattoki ba'zi bir ota onalarni o'zlari bu narsani haligacha anglab yetmaganlar natijada farzandlarni ajralishlariga oilalarni buzilishligiga o'zlari birinchi o'rinda sababchi bo'lib chiqyaptilar insondagi oddiy bir hoyu havas mana shu dunyodagi orzu havaslar oilaning muqaddasligidan ustun kelib qolyapti bir oilaning parchalanishligi bizni dinimiz nuqtai nazaridan qaraganda olloh taolo rozi bo'lmaydigan bir ish ollohning arshini larzaga keltiradigan allohning g'azabini qo'zg'atadigan ish bu degan so'z yaxshiliklar xayru barakotlar ko'tarilib ketadigan insoniyatni ustiga turli tuman ofatlar balolar kulfatlar kelishligiga sabab bo'ladigan ish hisoblanadi ya'ni oilaning parchalanishligi mana shunchalik darajada bizni hayotimizga umuman jamiyatimizga bu dunyo hayotiga shunday bir ofat keltiradigan omil hisoblanadi ajdodlarimizni hayotiga bir nazar solaylik ularni tarixini bir o'rganaylik ular naqadar oilani muqaddas deb sanashgan oila uchun har qancha narsadan oilani ustun ko'rganlar birinchi darajadagi ehtimomlari e'tiborlari oilaga qaratilgan er xotinchilik munosabatlariga har qanday holatda ham oilani saqlab qolishga oiladagi har qanaqa muammoni yengib o'tishlik ular uchun judayam katta vazifa bo'lganligidan ularda ajrimlar kuzatilmagan bo'lgan bo'lsada o'shanga yarasha darajadagi bo'lgan albatta insoniyat jamiyatida bo'ladi ammo hozirgi kundagidek bo'lar bo'lmas keraklik keraksiz arzir arzimas sabablar bilan ajralishlikka yo'l qo'ymaganlar nafaqat u bitta oila balki butun bir avlod butun bir mahalla qavmu qarindosh bunga yo'l qo'ymagan aksincha oilani saqlab qolish uchun barchalari birdek saya harakat qilishgan chunki ular bu oilani muqaddasligini bilishgan ayni savob ham shu oilani mustahkam tutishda ayni gunoh ham bir oilani buzilishligida deb de bilishgan gunohdan qo'rqqanlari uchun ham savobdan umidvor bo'lganlari uchun ham oilaga katta e'tibor qaratganlar demak bizni oldimizda hozirgi yoshlarimizga mana shu oilaning muqaddas ekanligini buni tutish naqadar bir sharaf bo'lish bilan bir qatorda bizni zimmamizdagi katta majburiyat mas'uliyat jamiyat oldidagi mas'uliyat majburiyat ekanligini anglab yetkazmoqligimiz lozim bo'ladi yoshlarimizga oilani muqaddasligini tushuntirish ularni oila qurar ekanlar bu yo'lda oilani tutish yo'lida har qanday qiyinchilik mashaqqatlik bo'lsada sabr bilan matonat bilan murosa bilan aqlu zakovat bilan oilani tutib borishliklariga ko'niktirishligimiz o'rgatishligimiz va o'zimiz ham ularni qo'llab quvvatlab ko'makdosh bo'lishligimiz lozim bo'ladi ana yani shunda ko'plab jamiyatimizdagi muammolarga barham bergan bo'lamiz ularni oldini olgan bo'lamiz ayniqsa yoshlar tarbiyasi ularni axloq odoblik ilmu ma'rifatlik bo'lishligiga mana shu yo'l bilan ham erishgan bo'lamiz alloh taolo barchamizga tavfiq bersin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh